Bu ikkinchi hammomimiz. Bu yerga kir mashinamlarni rakovinamiz, unitazimiz va dushimiz bu yerda ham. Bu yer katalxonamiz. Свет imiz yo'q hozircha. UPS qo'yildi. Har ehtimolga qarshi свет o'chib qolgan bo'lsa, filtr, aristonimiz, kollektorimiz va Xudo xohlasa Faben firmasidan kotelimiz keldi. Juda chiroyli. Запас suv qo'yganmiz. Faben kotelimiz yonishlari hozir ko'rsatib o'tamiz. Faben kotelimiz qolgani quvur, bir dona o'sha taxtasi bor. Qolganlari kompyuter sistemasi orqali ishlaydi. Gradusimiz hozir 59 ga chiqdi. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa.